Hurmatli do'stlar, bu nima deyapti? Bu nima deyapti? Parul aka. Voy aka, buni tasviratini olgan biladi deyaversan. Voy voy voy. Maza qilyapsizlar. Ay, Prezidentimiz Shavkat Miromonovichga rahmat. Kattakon rahmat, umridan baraka topsin. Butun musofirlarni shu e'tirof, nima deydi, bir e'tibor qilgani uchun biz shuncha kichkinagina mehnatimizga rahmat. Qulluq bo'lsin. Rahmat aka, Ko'krak rahmat. nishoni, guvohnoma. Короче, mana buni oldik. Mana. Endi bu ko'kraklarda bundan ko'pi ko'payaversin. Shunday. Soni. Shunday ko'payaversin, olg'a, O'zbekiston! Bosinglar.